Tracker 2 birinchi pozitsiya LS komplektatsiya bugun Maxus Tuning'da mehmon bo'lib turibdi. Bu avtomobilimizdagi eng zaruriy o'rnatmalarni o'rnatib berdik. Qilingan ishlarni bitta obzor qilib ko'rsatib beramiz, inshaalloh o'zingizlar guvohi bo'lasizlar. Xo'p, Cobalt'ga o'xshagan kaliti bor, pulti bor, o'shandan voz kechgan holatda Magicar Dominant 906 original pultdan o'rnatib berganmiz. Pulni komplektatsiyasi ishlaydi, ochadi, yopadi, ochadi, bagaj ochadi, zavodlar hammasi ishlaydi. Hamda original start stopni o'rnatib berganmiz. Tonirovka, laminatsiya, chexol, polik, registrator, antirada. Eng keraklilarini qilib berdi. Bundan ortig'i kerak emas sizlar. Xo'p, Magicar bilan ishlashi. Yopamiz. Fluida avtomobilni oynalarini baravar ko'tarib beradi, to'rtta oynani. Ha. Ko'rib guvoh bo'lib turibsiz, oynalarni yopib beradi. Xo'p, bagaj ochishlari ham ishlaydi. Zavod qilishini tekshirib bera qolamiz uni. Zapust knopkasini bosib turamiz. Pult komanda berdi. Avtomobilimiz zavodda bo'ldi. Zavod bo'lgan bildiryapti, pinjera komanda keldi. Polni ishlayapti. O'chirib qo'ysam bo'ladi. Nechun zavod o'tib turishigacha ko'rsatdi. Xo'p, orqa pul sferi armalan plyonkasidan tonirovka qilindi. Lab o'ylari bilan polni. I polni salon laminatsiya ham qilib berilgan. Xo'p, pinjeramizdan ishlasa ochamiz. Salon qismi ham shunaqa приятный bo'lib turibdi. Yangi mashina, qilingan ishlar. Kardinal brend ostida Evo poliklar i Kardinal brend ostida mana shunaqa to'qima chexol chetlari ko'zi dizayniga vaqti gapga ko'rasizlar romliklarini. Chet ko'zi o'rtasi to'qima material terlatmaydi. Bu xolisi azan haydillar. Xo'p, start stop vatan original start stopni o'rnatib qo'yilgan. Tormoz ostirib qo'ysa zavod bo'ladi. Tormozsiz bossanglar bilasiz, o'sha obichni ishlaydi, biroz zajigani yoqib beradi. Xo'p, bemalol haydab ketaveradilar. Putdan zavod qilgan holatlarda vaqtincha chiqib o'tirib, shu tormozni bossanglar, startga o'tib ketaveradi. Muammosiz ishlab beradi. Magicar 906 original start stop. Xo'p, Lenovo registrator i 7700 antiradarlarni ham o'rnatib qo'yganmiz. Lenovo registratorlarimiz zadnik kameralari ham akkuratli bilan o'rnatilgan. O'zida bilasizlar, zadnik kamera bo'lmaydi LSda. Mana monitorni ko'rsatmaydi. Qancha registrator qo'yib berdi. Ham zaps qiladi, ham zadnik ham bemalol qiynalmay haydaydilar. Xo'p, rullariga bitta bunaqa zamjiviy chexol qilib qo'yganmiz. Boshqa xizmatlar qiziq bo'lsa, Maxusga murojaat qilasizlar. Bu videoni Tracker 2 LS haydaydigan, o'sha birinchi pozitsiyasini haydaydigan tanishlik jo'natib qo'yasizlar. Magicar start stop zadnik sensor o'rnatilgan, video registrator, antiradar, chexol, polik. Zadnik sensorimizning ekrani va mana shunda. Kichkina monitorchasi bo'ladi. Zadnik urganimizda mana ishlaydi. Nobodo pastda, mana kamerada ham ko'rmayotgan joyimizda biror nima bo'lsa, bizlarga titrlab ogohlantiradi hamda o'zingizni ehtiyotlaringizni qayd etasizlar. Tayyor.